Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Biz hozir Shohsaroy застройщик tarafidan qurilgan JK Sezam novostroykasiga keldik. Joylashuvimiz Yunusobod 8-kvartal, 2 xona, 9-etaj, 11 etajli novostroyka. Orientirimiz esa Yunusobod okrugida joylashgan. Kvartiramiz yangi remontdan chiqqan, xonalarimiz alohida mebellarimizdan sotilyapti. Umumiy maydonimiz esa 50 kvadrat metr. Kirishimizda prixoshkamiz, to'pli pollarimiz полностью qilingan. Chap qo'lida esa mana встроенный shkaflarimiz qilingan, juda ham chiroyli qilib. To'rimizda esa spalniy xonamiz. Spalniy xonamiz ham такой keng, встроенный shkaflarimiz qilingan, spalniylarimiz bor, remontlarimiz juda ham yaxshi, svetli ob'oladan foydalanishga egalari. Sanuzellarimiz razdelniy. Bu yerda mana hammomimiz, steralkalarimiz ham qo'yilgan, rakvinalarimiz bor. Bu yerda esa mana hojatxonamiz. Bu yerda esa oshxonamiz такой kompaktniy qilingan, xolodilnikimizga joylab tashlab ketilgan, o'zining висячий balkoni ham bor. Mana bu qilib egalari remont qilishdi. Juda ham stol ovqatlanib o'tirishga juda ham ayollar sevadigan narsa deb o'ylayman. Mana endi zal xonamizni ko'rsatamiz. Lokatsiyamiz juda ham yaxshi, joylashuvimiz zo'r. Arendaga topshirsanglar ham indamay $600 bemalol arendaga topshirsanglar bo'ladi. Bu xonamiz zal, televizorning zonalarimiz qilingan. Bu xonamizning razmeri 3 metrga 6 metr. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini uy egalari 75 ming deb aytishyapti. Agar kvartiramiz ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol kelib savdo qilishingiz mumkin. Oson uylar biz bilan oson. Rahmat, sog' bo'ling.